Hammaga salom, jigarlar, sizlar bilan har doimgidek Sardor Pavlov. Так, bolalar, bugungi open case'imizda biza bir dona promokod yordamida ish olishga harakat qilaman. Bolalar, sizlardan eng katta поддержка bu shu videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, bir dona like va подписка tugmasini yozib qo'yinglar. Qani, ketdi endi, bolalar, open case'ni boshlaymiz. Так, hozir case'ni topib olaylik. Так, bizani tekin case'imiz синий, ya'ni ko'k deb nomlanadi. Так, o'sha bitta promokod yordamida qani yechib ola olamizmi yo'qmi, shuni ko'ramiz. Qani, ketdik. Так, bolalar, qani, nima tushar ekan? Hozir pichoqlardan bittasi tushib qolsa, вообще bomba yo'q. Так, qani, qani, necha ekan bu? Так, 12. Yomon emas, bolalar, yomon emas. Tekinlikdan 12 bo'ldi. O'yinlarga o'tib ko'rsa endi bitta risk qilamiz. Aytguncha manda bitta bot borda, bolalar, shuni ko'rsatib o'taman sizlarga. Так. Bu mani kanalim, bolalar, mana kanalimni bir ko'rsataman sizlarga. Shu kanalda, bolalar, har kuni UCL promokodlar, turli UCL lobbilar bo'lib o'tadi, bolalar. Kirib qo'yinglar. Kanalni kommentariya va описание ga yozib qoldiraman, bolalar. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Shu yerda tekin promokodlarni olishinglar mumkin. Так, o'zi man ko'rsatadigan bot sapyor o'yindan oldindan necha foiz ehtimolligi bilan ko'rsatib beradi. 68% ekan. Qani, risk qilib ko'ramiz, bolalar. 68%, qani, ekanmiz. Так, ikki tiksa yetar. Блядь, qattiq kirib ketdi bu. Ikki pul coin tiqamiz. Qani. Qanchalik aniq chiqaradigan ko'ramiz. Qani. Ikkita, to'rtta, beshta. Beshta, так. Nima qilsak olamizmi, bola? Mayli, 378 olamiz, olamiz, buni olamiz. Так, keyingi o'yinga yana bir oldindan. Qani. Uchtalik. 56%, sal pastroq ekan bu safar. Ehtimolligi sal pastroq. Uchun bir bulcoin tiqamiz. Ketdi. Bu bir bulcoin bilan, так. Так. Yo'q, yomon emas. Yana bitta. Bitta bo'ldi, olamiz. Olamiz, bo'ldi, olamiz. 16 bulcoinimiz bor. Yana bitta o'ynab ko'raylikchi. Necha foiz chiqarar ekan? 68. Bu yomon emas. Gap yo'q. Qani. Bir bulcoin bilan ketdik. Так, ikkita, to'rt. Voy, bolalar, aldadi-yu bu bot bizani. Bizani bu bot aldadi. Necha foiz ekan? 52% bilan yana bir ketdi. Qani, nima tushar ekan? Bombaga tushib qolmasak bo'ldi. Так, tirs. Tirs. Так, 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 так. Qani. Voy, mana bola bitta bomba tushib qo'ydi. Necha foiz chiqarar ekan? Yana bitta qo'yaylikchi. Вообще past bo'ldi, 39%. 39% bilan tushib pastroq. Shu o'zimiz teramiz, bilganimizcha o'ynaymiz. Qani, ko'rayliklar, bo'ladi. Narvon qilib tashlayman, mana. Так, bo'ldi. Necha foiz chiqarar ekan? Uchtalik. Bolalar qovun qilyapti, 39%. Shuning uchun yana o'zimiz o'ynaymiz. Так, bittasi. Tepadan, tepadan ko'ring. Ya, bola zo'r chiqdi. Olamiz, bola, olamiz. 17 bulcoinimiz bor. Bitta risk qilib ko'ramiz. Nima deysizlar? Gaz, bola, bitta risk qilib ko'raylikchi. Mana shu yerda 15lik bor deyapti. Qaniydi? 15 ming coinlik кейс. Hali qayerda qoldi bu кейс? Yo'q, bu yoqda emas, tepada edi. Mana, bolalar, eshikni bir ochib ko'ramiz. Ko'pchilik omadli deyishyapti, endi bilmadim endi qanchalik omad kelarkan. Так. Mayli, bolalar. Reader deymi? Aytdim, eng kichkina мусор narsalardan tushdi. Ну, mayli. Balansni qaytarishga harakat qilib ko'ramiz. 5 pul coinimiz bor. Hozir bitta taktika qilib ko'ramiz, unda taktika. Bir pul coin ketdi. Bila bo'ldi. Hech qachon bitta yitirdi. Ikkinchisi yo'l chiqsa kerak. Yo'q, yana yitirdi, yana yitirdi. Ikkita ketdi. Promo ikkita. Tavakkal. Va. Taslim bo'lmaymiz, bolalar. Bu shunchaki yengil shabada. Yengil shabada. 10 talik qo'yguncha 10 ta. 10 ta yetadi. Так. Mana, taslim bo'lmaymiz. Balans qaytarishga harakat qilib ko'ramiz. 0.11 dan boshlaymiz. 0.11. 0.11 bu coin chiqdi. Qani, sekin bosamiz, sekin. Keyin bu shartnoma so'ramiz, bolalar, shartnomaga harakat. Так, yana bitta 0.11. Yana bitta keyinga bosamiz. 95%, yaxshi. Так, gidiradi, bolalar, o'zi ikki marta teleskop chiqdi, o'zi ikkinchisida yo to'rtinchisida baribir gidiradi. Так, mana keyin tanlaymiz, 95%. Ana, aytdimi, bolalar? Ikkita periskop chiqdi, bitta minusga tiqdi. Keyin yana bitta o'ynaguncha periskop chiqarmagan. Yana sekin tanlaymiz. 95%. Bu yaxshi. Zo'r periskop. 0.00001 pul dropimiz bor, bolalar. 0.001 pul dropni nima yozaman? Qaranglar, 0.01 yozib bo'lmaydigan bo'lib qolgan. Yozilmay qoladi hozir, man sizlarga bitta usulni o'rgataman, qaranglar. Так, qaranglar, любой bitta sonni bosasizlar. 0.11, qaranglar. Okey. Qaytib ketyapti. O'tkazamiz. Bir o'chirib, oldidan bir oldin nol qo'yish kerak. Bitta nol qo'yamiz. Mana, ketdi, endi kuchaytirish qo'shamiz. Bir ish qilib ko'ramiz, bolalar. Promo 20 lik tashlagan ekan biz necha? 10 lik tashlaylik, 10 lik yetadi. -1%. Har doimgidek yedirdi. Так, boyagi olgan akemlarimizni endi shartnomaga tiqamiz. Shartnomadan chiqara olar ekanmiz. Akem nechta bor? Ha, bizada uchta akem bor ekan. Yana bitta bo'lishi kerak chiqarish uchun. Uchta bor. To'rtta bo'lishi kerak, bolalar. Hech qilsa yo'q. Tekin кейс ga qarab ko'raylikchi. Ay, mana suv tegmasa bo'ladi tekinligi. Tekinlikni ham ocholmas ekanmiz. Sotib olamiz, bolalar, sotib olamizda ruletkaga tiqib ko'ramiz. Shu ruletkadan berib qo'ysa вообще zo'r bo'ladi lekin. Sotib yubordik. 0.33 balansimiz bor. Ruletkadan bor balansimizni tikamiz. Yutsak, kelishga chiqib olamiz buni. 0.33. Tak, ketdi. 0.33. Nechi pul pay olamiz 0.33 da? Bunda bolalar. Kim ko'proq gold coin chiqsa, o'shaning yutish ehtimolligi balandroq bo'ladi-da, bolalar. Shu sababli ko'proq tiqishlaring kerak bundan yutish uchun. 9 gold coin bo'larkan aytgan odamga. O't, o't, bitta o't. Voy, бля, bir dona o't bo'ldi, bir dona. Keyingisi mandan. Shunday qilib, bolalar, bizani open case'imiz tamom. Sizlarga ham shunaqa tekin promokodlar kerak bo'lsa, описание ga va kommentariyaga yozib qoldiraman, bolalar. Telegram kanalimdan kirib olishinglar mumkin. Лайк, подписка esdan chiqmasin.